Qaytguncha kanalga obuna bo'lishni unutmang. Vaqt. Vaqtim yo'q. Buni qanday bo'lganini o'ylashga vaqtim yo'q. Bo'lar ish bo'ldi. Genetik jihatdan qaraganda qarishimiz 25 yoshga to'lganimizda to'xtaydi. Muammo shundaki yana bir yilgina yashashimiz mumkin xolos. Albatta yana ozroq vaqt topa olmasak. O'lchov birligi endi vaqt. Uni ishlab topib sarflaymiz. Boylar uzoq umr ko'rishlari mumkin. Qolganlarimiz esa uyg'onganimda 24 soatdan ko'proq vaqtim bo'lishini istayman, xolos. Salom aya. Kecha rosa kech keldin? Ha, hozir ishladim. Nimaga ishlatding? Sizga? New Greenwich deb ichasiz. 50 yoshingiz qutlug' bo'lsin. 50 yosh? Ha. To'g'ri. 25-chi marta 25 yoshingizni nishonlayapmiz. Endi nevaram bo'ladi deyotgandim. Boshlandi. Bellaning qizi doim seni so'raydi. Qizlarga qarashga vaqtim bor ekanmi? Nega buncha shoshilyapsiz? Qancha vaqtingiz bor? 3 kun. Undan ham kamroq. Yarmini ijaraga, 8 soatini elektrik uchun bersam ham qarzlarim tugamaydi. Men ko'proq ishlab topishim mumkin, bir imkoniyat bor. Xavotir olmang. Mushlashuvmi? Ma'qullamayman. Ha. Unutma, bu kecha yo'qman. 2 kun tekstil bo'limida bo'laman. Bilaman. Ertaga qarzni to'lagandan keyin avtobus bekatida uchrashamiz. O'sha yerda bo'laman. Uy. Sendan ayrilsam nima qilaman bilmadim. Men boray. Odamga o'xshab ovqatlanishing uchun senga 30 daqiqa beraman. Sizni yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman, oyi. Qaytganingizdan keyin nishonlaymiz, xo'pmi? Will! Will! Bir daqiqang bormi? Bu gapini qarang. Seni bir yiling bormi ayo? Yana bir daqiqa bo'lsa yomon bo'lmasdi. Bo'la qolsang, chu yil to'lovlarim yig'ilib qolgan. Mana senga 5 daqiqa. Endi jona. Все по 99. Bitta qahva 4 daqiqami? Kechagina uchida. Qahva ichasizmi yoki o'tmishda yod olasizmi? Ikkita qahva. Bugun qancha bor? Ikkita. Bugun juda hayajondaman. Dadangga o'xshagan bo'lganingda edi, boyroq bo'larding. Kurashishni istamayman. Yana bittasi. Kutlu kunduz kuniga. Qolgani qani?
Rejani bajarmading. Ishlab chiqarish o'tgan haftaga qaraganda bo'libdi. Reja ham. Navbatdagi. Bu hazilmi? Navbatdagi. Yursang-chi, vaqtimiz ketyapti. Oynaysam uyuyum. Kımarga ajratadigan vaqtim qolmadi. Xudoga shukr. Chunki sen tashlagandan beri men yuta boshladim. Menga bir soat qarzing bor edi. Borun, ko'rdingmi? Will. Salom. Xotining qida deyapti. Ishonmaysan, ammo u butun kecha ichkilik olib berdi. Uning 100 yili bor. Yürü yenge kuzat koyma. Bana şunu tüketişim bilen. Oy sen. Ha sen. Amma gemenden. Men bilen uyge barmıysam mı? İkimiz neyem alıp geçeyim mümkün. Geçiraz. Bu yerden geçeyim kere. Bor vaqtingni anjlab qolishing mumkin. Ha. Aytmoqchi bo'lganim, seni tunashmaydi, balki o'ldirishadi. Vaqtingni olib qo'yishsa, o'lasan axir. Bilaman. Tushunmading shekilli. Bu yerda bo'lmasligi kerak. Uyil, uyil. Qaroqchilar keldi. Ketaylik bu yerdan. Uyil. Ular hazilni bilishmaydi. To'xta, bir daqiqa to'xta. Uchun kelishdi, ketdik. Bizdan emas. Seningki u bizga yordam berarmidi? Xavotir olma, tentaklik qilmayman. Sen boraver. Meni ismim Fortis. Qo'lingdagi juda chiroyli soat ekan. Taqib ko'rsam maylimi? Agar yo'q demasang, ular uchun kurashishni taklif etaman. Quloq sol. Men bor yo'g'i qari odamman. Bo'la qol. O'tgan hafta 75 ga kirdim. Bir daqiqa. Xo'sh, tayyormisan? Tayyorman. Ketdik bu yerdan. Ushlanglar. To'xta. Nima qilyapsan? O'zim eplayman. Ha, albatta. Nima qilayotganimni bilaman. Yugur, yugur. Bu tomonga. Tezroq bo'l. Yugur, yugur. Janursan, xona ichkariga kir.
Kim olup kaçganını bilemem. Onu tanıyım ben. O endi murdi. Jenursan. Bu yerde nima qilyapsan? Vaqting bilan maqtanayotganmiding? Jinni bo'ldingmi? Henry Hamilton. Will Salas. Ne xudoyim. Hiç yaxshi bo'lasan. Unchalik emas. Bu yerda ertalabgacha xavfsizmiz. Ertaga seni bu yerdan olib ketaman. New Greenwichdanmisan? O'sha emanmi? Yo'q. Aslida senga yordam kerak shekilli. Yo'q, rahmat. Necha yoshdasan? Aslida 28. Men 105-daman. Qoyilman. Kechagi harakatlaringni davom ettiradigan bo'lsang, 106-ga kirmaysan. Haqsan. O'lguday charchadim. Tanam kuchli bo'lsa ham, zehnim o'tmaslashib boryapti. O'lishni istayman. Menga shu kerak. Muammong shumi? Ortiqcha yashatayman. Odamlarni o'lishini ko'rdingmi? Bir necha kishi uzoq yashash uchun ko'p odamlar o'lishga majbur. Nimani nazarda tutyapsan? Rostdanam bilmaysanmi? Hamma uzoq yashay olmaydi. Ularni qayerga qo'yamiz? Vaqt hududlari nega bor deb o'ylaysan? Nega bir kun ichida soliqlar va narxlar oshib ketdi deb o'ylaysan? Insonlarning o'limini ta'minlash uchun hayot borgan sari qimmatlashib boryapti. Million yili bor odam shuncha vaqtni qayerdan oldi deb o'ylaysan? Vaqt yetarli ekanligini hamma biladi. Erta o'lib ketish shart emas. Bu adolatsizlikni to'g'irlab bo'lmaydi. Meni kichalik ko'p vaqting bo'lganida uni nima qilarding? Qancha umrim borligini kuzatishdan voz kechardim. Senga bir narsa aytaman. Shuncha vaqtim bo'lganda uni bekorga sarflamasdim. Mayli, hozir odam ol. Xavotir olma, seni tunamayman. Men ham. Mazasi totli bo'lib boryapti.
Vaqtimni bekorga sarflama. Salom Greta. Boril uydami? Ha. Boril. Buni qara. 25 yil kutishimiz qanchalar yomon. Hozir o'sha 1 yildan foydalanishimiz mumkin edi. Boril. Shu yerdaman. Bolani ichkariga olib kirsang yaxshi bo'lardi. Buni qara. Qayerda olding? Bardagi odamdan. Uni sal qolsa o'ldirishardi. Menga berdingiz. Bor, vaqtini tugatdi. Unga to'sqinlik qilish hech kim tekinga 100 yil bermaydi. Menga birgina shuni berish bilan cheklanmadi. Haqiqatni aytdi. Birov ko'rib qolsa-chi? Shuncha ko'p vaqt sababli o'ldirishlari mumkin. Necha yildan beri do'stmiz? Kamamda 10 yillar. Ol buni. O'n yilmi? Axir, aka-ukadekmiz. Qayerga borasan? Xavfsiz joy topganim. Nihoyat oyimni New Greenwichga olib borishga vaqt topdim. Greta, men tezda qaytaman. Qarz to'landi. 2 kun. Rahmat. Часовые позы кривайс. Дейтинггача. 2 soat. Har doim 1 soat edi. Endi esa 2. Narx oshdi. Qachondan beri? Bugundan. O'g'lim kutyapti. Farqini u to'laydi. Bunday qila olmayman, qoida shunaqa. Iltimos. 2 soatlik yo'l narida. 1,5 soatim bor. Unda yugiring. Yok.
Yok, yok, yok. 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 Onuç nol iyi. Omadsiz rakam. Bu adamın vardı. Oxirgi marta ko'rishganida 100 yildan ko'proq vaqti bor ekan. Bu atrofda bir hafta uchun o'tirishadi. Vaqt hududida nima qadrda ekan? Menimcha o'limini istagan. Qiziq. Qanchadan beri bu ishni qilyapsan? 5 yil. 50 yil ishlaganingdan keyin fikrlaringni aytasan. Bu yerga nega kelganing muhim emas, muhimi 100 yil ketganida. Murodga guvoh bo'lish kerak. Aminman, hech kim hech narsa ko'rmagan. Nima qilamiz, janob? Har doim qilgan ishimizni, vaqtni qidiramiz. Rey, bir soatiga 10 daqiqa beraman. Bu ishlarni qachon tashlaysan, Layla? 60 ga kirib qolding. Yoshimni hammaga aytganing uchun rahmat. Adashmadım mı canım? Odatda bu hududdan mijoz olmaymiz. Adashib qoldim. 12-chi vaqt hududi chegarasi. Iltimos, bir oy kiriting. Sakkizinchi vaqt hududi. Iltimos, 2 oy kiriting. O'ylaganimdan ko'proq ekan. Chasova zona 4. Bir yil sarfladim. New Greenwich'ga xush kelibsan. Bu yerga nega kelding? Ulardan borini tortib olaman. Hammasi uchun javob berishadi. 4-chi vaqt hududi chegarasi. Ehtiyot bo'ling, xavfli odam bo'lish. Aminmisan? Bir kechaga qancha? Oddiy xona uchun 2 oy.
Menga lyuks kerak. Yüklaringizni olishga yordam kerakmi? Yo'q. Juda yor. Tanlash imkoni bo'lmagan. Shunday bo'lishga majbur. Kamera uni daryoga qanday tushganini yozmagan. Aniq nimalarni bilasan? Nima bilamiz? Daytindagi ko'pgina o'g'rilar bir necha kun yoki soatni o'g'irlashadi. Ammo gap 100 yil haqida ketyapti. Bu yerda ko'rinmayapti. Balki vaqtini kapsulaga joylagandi. Buni qilib bo'lmaydi. Ortiqcha bir oy bo'lsa ham sezishadi. U shahardan chiqib ketgan. Sizdan 8 yarim hafta. Bir hafta o'zingga ol. Jako, rahmat. Siz bu yerlik emassiz. Shunaqami? Hamma ishni biroz tez bajaryapsiz. Hammasini emas. Ko'chaning narigi tomonidagi qanaqa joy? Qimorxona. O'shamma kirishi mumkinmi? Faqat bu kiyim bilan bo'lmaydi. Omad tilayman. Janob, haq ekansiz. Hamilton o'lgan vaqtni surishtirdi. Kimdir Daytondan 4-chi hududga o'tib, New Greenwichda 1 yillik xarajat qilibdi. Kameralar shubhali harakatlarni yozgan. Kuzatishayotganini bilgan. Yordamchilar yo'q va u qochyapti. Vaqti bor bo'lsa, qochib nima qiladi? Voz kechish mumkin bo'lmagan odat. Birortasi to'g'ri keldimi? Ismi Will Salas. Uni tanisizmi? Yo'q. Otasini bilardim. Xayrli kech. O'ylaymanki, meni vaqtim ham boshqalarniki kabi. Albatta shunday, lekin bizga azob bo'lmaganlardan ko'ngilli narsa olamiz. Ko'pchilik bir yil bag'ishlaydi. Nima o'ynashni istaysiz? Poker. Juda soz. Eng baland narx. Chegara yo'q. Avval siz bilan o'ynamaganmiz shekilli, janob Salas. Will Salas. Philip Wise. Vaqt ko'p oiladan bo'lsangiz kerak. Merosim bilan qimor o'ynayapti deb o'ylashingizmi? Qo'riqchilaringiz yo'qmi, janob Salas? Do'stlar orasida man deb o'ylagandim. Ellik yilga ko'paytiraman. Yosh bo'lsangiz kerak. 25 yildan keyin xuddi menga o'xshab yana 85 yil yashasangiz, hujum qilib, joningizni olishga uringanlar paydo bo'lsa, qo'lingizdagini qadriga yetib boshlar edingiz. Siz qadrini biladiganga o'xshaysiz. Qaytaraman.
Bazılar biz egelik kılıyotgan vaqtni nohaqlik deb hisoblaydi. Ya'ni hududlar o'rtasidagi farqni bilaman. Ammo keyingi evolyutsiya davri uchun mantiqli qadam emasmi bu? Axir evolyutsiya doim ham adolatli bo'lmagan. Har doim kuchlilargina tirik qoladi. Yana 2 asrga ko'taraman. Bu shunchaki Darwin kapitalizmi. Tabiiy tanlanish. Albatta. Eng kuchli tirik qoladi. Sizni qartangiz esa kuchsiz. Qaytaraman. Borni tikibsiz, janob Salas. Raqam yomon emas. Tavakkalchi ekansiz. Bu tavakkal emasdi. Xafa bo'lmang. Yutishimni bilgandim. Chala to'p davrlar. U meni onammi, singlimmi yoki qizimmi? Uni xotinim emasligiga umid qilyapsiz. Avval bu ishlar jo'n edi. Yoshim ulug'. Juda chiroyli. U meni qizim. Xotinimga o'xshab ketadi. Silvia. Uyl Salas. Tabriklayman, janob Salas. Dadamni necha yuz yilini oldingiz? Odatda sen olarding. To'g'rimi, azizam? Ertaga ziyofat bor. Balki dadamga qayta o'ynash uchun imkon berarsiz. Mamnuniyat bilan. Karl manzilimni beradi. Xayrli kech, janob Salas. Silvia qo'riqchilar bilan qol. Ellik to'qqiz yil. Yana soliqlar. Yetkazib bersam kiradi. Yetkazib berish? Qayerga olib boraylik? Olib borish? Men buni haydamoqchiman. Uyl Salas. Ruxsatingiz bilan onam Klarani, xotinim Mishelni va qizim Silvani tanishtiraman. Qizimni eslasangiz kerak. Tanishganimdan xursandman. Sizni o'zim topaman. O'ynaymiz. Albatta. Dam olyapsizmi, janob Salas? Iltimos, meni o'yildi. Konstantin, muammo yo'q. Doim yoningda qo'riqchi yuradimi? Yo'q, odatda ikkita bo'ladi. Unda senga yaqinlashish qiyin bo'lar ekan. Maqsad ham shu. Seni fikringmi? Dadamniki. Tushunarli. Yo'qotadigan narsang ko'p. Seni ham. Nima ish qilasan, Will? Hali bir qarorga kelmadim. Ha? Nega buni o'ylash kerak? Shoshilish kerak emas. Albatta.
Bir asırda qiladigan ishni nega hozir qiling? Nima qilish kerakligini bilaman. Men bilan raqsga tush. Bugungi tasvir. U bizdan bir soat oldinda. Qara. Men buni hech qachon ko'rmaganman. Nima qilyapsan? Cho'milmoqchimisan? Jinni bo'lib qopsan. Uyining ortida shunday narsa bor, lekin hech cho'milgan kelmaganmi? Nima bu jinnilikmi? Ye? Nimani kutyapsan? Silvia kel. Axir jinnilik qilish fikri qani? To'g'rilash mumkin. Na, tushundim. Begona odam bilan bu yerda yolg'izsan. Ehtiyot bo'lishing kerak. Tushundingmi? Ha, doim emas. Silvia! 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 Borishim kerak. Nega? Mayli, bora qol. Qizimni ko'rmadingizmi? Ko'rdim. U qo'riqchilar bilan. Martingizda. Xudoga shukr. Xo'sh, o'ynaymizmi? Qo'rqmanglar. Nima gap? Ziyofatni bo'lganim uchun uzr, janob Vays. Do'stingiz bilan gaplashib olishim kerak. Do'stim bilanmi? Marhamat. Men vaqt himoyachisi Raymond Leon. Will Salas. Bilaman.
bu yerda nima qilyapsan? Vaqt hududini o'zgartirish taqiqlanganmi? Yo'q, qonunlarga zid emas. Lekin kuzatilmagan holat. Vaqtni qayerdan olding? Yutdim. Kartada. Hammasi nima? Yo'q. Genrik Hamilton ismli odam sovg'a qildi. Unga kerak emasligini aytdi. O'zini vaqtini o'zi tugatdi. Genri Hamilton'ın minglab yillari bor edi. U juda ham uzoq yashashi mumkin edi. Ya'ni sen mendan o'lmaydigan odamni o'lishni istaganiga ishonishimni xohlayapsanmi? Yo'q, sizdan buni kutganim ham yo'q. Ammo bu bor haqiqat. Bu sovg'a edi. O'g'irlik emas. O'g'irlangan vaqtni qidirayotgan bo'lsangiz, bu yerdagi hammani hibsga olishingiz kerak. Tushundim. Adolat haqida gap ketyapti. Men vaqt himoyachisiman. Adolatga qarash meni ishim emas. Menga o'lchay oladigan narsalar qiziq. Soniyalar, daqiqalar va soatlar. Vaqtni mendan so'rashadi. Vaqt esa boshqa qo'llarda. Vaqtini olamiz. Albatta sen bilan birga. Senga esa 2 soat qoldiramiz hujjatlarni rasmiylashtirish uchun. Nega o'z joniga qasd qilish ishini surishtiryapsizlar? Kunda minglab odamlar o'lyapti. Ta'siri yo'q so'zlar. Ha, shunaqa gapiradigan bir odam bo'lardi. 20 yil oldin edi. Dadangni eslashga yoshlik qilasan. Dobro, my to byli. Yonchli yetib borishingni ta'minlang. Axir bu yer New Greenwich. Silvia, sen qo'riqchilar bilan ketishing kerak. Dada, bas qiling. Uyingizda butun boshli armiya turibdi. Bir odam bizni o'ldirishdan qo'rqsa, yashamasak ham bo'ladi. Tushar, bo'lmasa uni o'ldiraman. Bo'pti mana. Rahmat. Sir.
Menga hozirroq vaqt ber. Menimcha sen rostdan ham faqirlardansan. Qayerdan legion haqida nima bilasan? Vaqt ber menga. Bo'lmasa Henry Hamiltonni o'ldirganda meni ham o'ldirasanmi? Bir soat qarz ber. Bir soniya ham bermayman. Otamga quloq solishim kerak edi. İltimos meni uyimga olib bor. Yo'q. Nega? Meni kafolatimsan. Qo'lingni yashir. Hayotingni xavfsizligi uchun. Juda yomon bo'ldi. Shunday mashinani rasvo qildinglar. Qara, kim bor ekan? Kim ekan? Ko'p yashamaydi. O'lik bo'lib uyg'onishadi. Rosa shokka tushadi. Achinarli. Uni yaxshiroq o'ldirmoqchi edim. Qiz hali nafas olyapti. Uning 10 yili bor ekan. Shunaqami? Bu bolani 100 yildan ortiq vaqti bor edi. Nima? Keyin bo'lishamiz. U xuddi samodan tushgan malakdek. Fortis, qo'yuna. Ketdik. Keta qol. Bo'ldi. Silvia, yaxshimisan? Yo'q. Nega kulyapsan? O'lmadik. Ha, ammo yashashga vaqtimiz yo'q. Qayerga boramiz? Meni yarim soat vaqtim qolgan xolos. Omading bor ekan. Qaroqchilarning ishi. Nima, hamma o'g'rimi? Ana endi o'zingga kelding. Yordam ber, Will. Shoshma. Endi bo'lishga qarshi emassan, ha? Yaxshi, kel bu yoqqa. Xavotir olma, bu birinchi marta emas. Ammo menda bu birinchi marta. Nima qilamiz? Nima qilish kerak bo'lsa shuni. Bo'ldi, ketdik. Markaz, menga bir kun vaqt bering. Vaqt yuklanyapti. Yana oxirgi soniyadami? Aylanib kelaman. Jasadlar yo'qligiga qaralganda, ular hali ham tirik. Bu aniq. Ularni tunashibdi. Juda ham kam vaqtlari qolgan. Eski mahallasiga qaytadi shekilli. Qayerdan qidiramiz, ha? Hech qayerdan. U o'zi keladi. Boril, eshigini och. Greta? Boril, qani? O'ldi. O'ldi? Qanaqasiga? Unga 10 yil berding. 9 yillik vaqtini ichishga sarfladi. Ey Xudoyim. Greta, juda afsusdaman. Xayr, Will.
bir necha daqiqamiz qoldi. Bo'ldi, boshlama. Endi nima qilamiz? Jim bo'l. O'lamiz. O'lishni istaysanmi? O'char. Bu da haqiqiy. Yugurtik. To'xta! Shoshmang! Iltimos! Bir soatdan keyin kelaman. Kech bo'ladi. Mana! Bular uchun 2 kun beraman. Axir bu olmas-ku. 2 kun olinglar yoki jasadga aylanasizlar. Olamiz. Ovozing chiqarma. Vaqtimni ber. Yur. Maqsadimga yetdim. Men ahmoqlik qildim. Vays, kreditga vaqt. Ko'pgina binolarda familiyang bor. Bu otamning familiyasi. Uni qancha vaqti bor o'zi? Bir necha ming yil. Senga qancha to'laydi? Senda uyat yo'qmi? Shoshma. Bir daqiqa, to'lang. Raqamni ter. Alo, janob Fayz. Telefonni vaqt himoyachisiga bering. Salom, Will. Qancha istaysan? 1000 yil. Bu ko'p. Благодійність. Часу немає. Дейтинга айтып қойинг. Ertaga quyosh chiqquncha hal qilishingiz kerak. Will. Agar unga o'xshab gapiradigan bo'lsang, unga o'xshab o'lasan. Shuni unutma. Dadam vaqtni yutish uchun jang qilayotganda o'ldi. Bilaman, buning uchun o'lmagan. U juda xavfli bir ishga aralashib qolgan. Iltimos, dadangni xatosini takrorlamaysan degan umiddaman. Dayton, Petri Palazzo. Buni bilaman. Ming yil xayriya tashkilotiga. Ming yil? Bu hech narsa emas. Axir qizimiz uchun. Yo'q, bu ular uchun. Bu jinnilik. Senga shuncha vaqt beradi deb o'ylaysanmi? Ha, albatta olamiz. Ahmoqlik. Ahmoqlik. Ertalab kecha. Xatarsiz joy bu. Kundalik to'lov. Topishlari qiyin bo'ladi. Uying shumi? Bu yerda hech bo'lmaganda sovuq suv bor. Kiyimlaringni istasang almashtir. Oilang qayerda? Oyimni vaqti tugadi. Bu uni ko'ylagimi? Ha.
Dadangchi? Kichkinaligimda o'lgan. U jangchi edi. Qo'llari juda kuchli edi. Juda kuchli emas-u, lekin qanday yutishni bilardi aniqroq. Sen qanday yutyapsan? İstesen korset hemen. Bana bunu deyil hemen. Onun kolu pasta durardı. Ve vaxtın ilişkiye yol koyu berardı. Karşındaki nohurgi saniyeleri kalganı da rakibin özünü küçülü deyip hesaplaydı ve senin saatinge karaydı. Ama özünlükeki karışını unutup koyadı. O şu payetten faydalanırdı. Ceng payeti olgen mi? Benimki öldürüp geçişken. Adamlarga sonra gelini bergenim için. Ularga şunçaki vaxtını vermezdi. Ularga umid bağışlardı. Yigirma beşten o'tganingga qancha bo'ldi? 3 yil. Menga 2 yil. Soating orqaga keta boshlaganda qayerda eding? Ko'chada edim. Sal qolsa yig'lardim. Bir haftada bir yilimni sarflagandim. Shundan keyin doim bir kun bilan yashadim. Meniki boshqacha edi. Meni uyqumdan uyg'otdi. Oynaga qaradim. Menimcha hamma shunday qiladi. Hayotimni qolgan qismida ham shunday qolishimni o'yladim. Dadam tug'ilgan kunimga 10 yil sovg'a qildi. Mendan nafratlanyapsanmi? Meni dunyoim sababli. Tug'ilish joyini hech kim tanlamaydi. Bir daqiqadan so'ng ochiladi. Dadangning saxiyligini hozir sinab ko'ramiz. Часу немає. Vaqt tugadi. Unga bunday qilishlarga yo'l qo'yishmadi. Aytishing shart emas. Dadam shuncha binoni qanday qurgan deb o'ylaysan? Ming yillarni tarqatibmi? Endi nima bo'ladi? Uyinga ket. Ko'chada odam ko'p. Sezilmasdan o'tib ketishing mumkin. Qancha vaqting qoldi? 11 soat. Odamlar bu ahvolda qanday yashashadi? Men odatda uxlamayman. O'zing qo'ng'iroq qil. Men uzoqroqda turib turaman, xo'pmi? Quloq sol. Sen kurashishing mumkin. Men bu yerga kelishni istaganimni aytaman, dadam ishonadi. Meni mas'uliyatsiz deb hisoblaydi. Dadam juda obro'li. U advokat yollaydi. Vaqt himoyachilari bilan esa kelishib olishing mumkin. Menga qara, ular bilan kelishib bo'lmaydi. Nima qilmoqchisan? O'g'rilikmi? O'g'irlangan narsani olish o'g'irlik hisoblanadimi? Mana uni ol.
Har ehtimolga qarshi. Men shu yerda bo'laman. Mos bir daqiqa to'ling. Dada, Silvia, bir soniyaga ham ko'zingiz qiymadimi? Men hayron qolmadim. Nima deganimni eshitdingizmi? Sen uchun hamma narsaga tayyorligimni bilasan. Seni olib ketishga ketishdi. Qayerda ekanligingni bilishadi. Afzalingni pir qilganim uchun kechir. Ammo o'zimiz bilan ko'p vaqt olib yurmaymiz. Buni sovg'a deb bil. Will, ketdik. Otmoqchi emasdim, qo'rqitib qo'ymoqchi edim. Menimcha ikki o'rni ham yopladik. Rahmat aytishing mumkin. Rahmat. Senda qancha? 9 soat. Nega unga vaqt berding? Olishing kerak edi. Ular qo'rquv bilan yashashadi. Qolganlari kelgunicha bir necha soatdan keyin kelishadi. Shu yerda o'lishi mumkin edi, ammo u baribir o'ladi. Qayerga ketyapsan? Şu yerde var. Belki sen yakıp kalır. Hay. Kameysen mi? Onlar benim bilen şerik sende böyle şey. Ha. Hamas aralaşıp gitti. Bu benim dünyayım. Nerede türüyler? Yaralanıp sen. Vakti intikad edip havatır geçişkendim. Çünkü vakti kıyardan oldun. Qilamiz. Politsiya mashinasi ko'p yurish mumkin emas. Darrov ko'zga tashlanadi. Unda birortasini ishlaymiz. Juda tez ketayotganmidim? Munchalik emas. To'xtaganing xato bo'ldi. Ko'ramiz, nima bor ekan. Lekin biror nima topilishiga aminman. Nima qilding? O'zdan o'zi yordam bermoqchi edim. Tush mashinadan. Pul yoki joning dedim, ammo jon bu pul degani. Tunashga qanday jur'at qilyapsan? Bu tunash emas. Shunaqami? Qarzni qaytarish. Hayotimni har kunida ishlatgan vaqtimni qoldiraman. Bir kun. Bir kun? Jinni bo'lib qopsan. Bir kunda ko'p narsa ko'rishim mumkin. Sirg'alar eng chiroyli. Senden qarz edim. Bu ortiqcha. Bo'ldi jona. Wilson.
Henry Hamilton'ın ölümünde şüphe kılınıyordukken Will Sells, Blend Boy, İşbilerman, Philip Weiss'nin kızı Sylvia Weiss'nin birge hekalligi ta'kidlanmoqda. Ular juda xavfli. Birge yaxshi ko'rinarkanmiz. Sen asirimsen ku? Hozir yo'q. Politsiyachini otganimni unutdingmi? Albatta omadsiz chiqdi. To'g'ri, birinchi marta edi. Ularga men seni majburlaganimni aytaman. Qaytishim mumkin. Qayerga qaytaman? Nima seningcha butun hayotimni bir xatodan qochish bilan o'tkazamanmi? Ko'pchilikning fikricha bu yerdaligini o'zi xato, meni imkonim esa yo'q. Menda ham yo'q shekilli. Shoshilinch vaziyat yo'qligiga amin bo'lishingiz mumkin. Axir, xayriya qilmadik-ku. Hududingiz xavf ostida, Filip. Bu bizni ham o'ylantiryapti. Bu hammamizni hududimizga tarqalishi mumkin. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Bu ishni tezda hal bo'lishiga ishonaman. Janob. Hammasi nazoratimda. Qo'ng'iroq qilaman. Vaqt himoyachisi bo'lib o'tgan baxtsiz hodisadan keyin shaxsan kelishing shart emas edi. Bu kerak deb o'ylayman. Albatta. Qizimni qachon ozod qiladi? Hamma gap mana shunda. Qizingiz uni ozod etishlarini istamayapti. Janob Leon. Raymond. Shunday desam bo'ladi. Men o'zimni ayblayapman. Uni uyimga taklif qildim. Uni juda ko'p vaqti bor edi. Buni albatta bilmasdim. Silvia e'tiborsizligi sababli shuncha voqeani keltirib chiqardi. Shuning uchun ham uni yonimdan ayirmayman. Lekin u uyimning nazorati ostida. Agar gap xarajat haqida ketayotgan bo'lsa, men xayriya qilishga tayyorman. Himoyachilarga juda ham kam vaqt to'lashadi. Men qizingizni qo'lga olish haqidagi orderga qo'l qo'ydim. Agar siz unga har qanday yordam beradigan bo'lsangiz, sizga ham order chiqaraman. Men hamma narsani sotib olaman. Qanaychi? Necha yil istaysan? Nihoyatda ko'p. Bu sizda ham yo'q, janob Vays. Omon bo'ling. Bu esa tepkiya. Biroqda mani otishni istamasang, tepkini bosa ko'rma, xo'pmi? Narsani otmoqchi edim. Tushunmadim. Uyl, agar vaqting ko'p bo'lganda boshqalarga ham berarmiding? Meni doim bir kunim bo'lgan xolos. Senga qancha kerak? Atrofingdagilar o'layotganda sen qanday qilib yashay olasan? Qaramasang-chi. Ko'zlaringni yumasan. Vaqtni olishingda yordam berishim mumkin. Часовий позики вайс. Я хочу бир ой qarz olmoqchiman. Foizi qancha bo'ladi? Hozir 30%. Bu juda ko'p-ku. Kelishimiz mumkin.
xonimlar va janoblar, endi Vice kompaniyasi qaytarmaslik sharti bilan kredit beradi. To'lov ham shart emas. Hech qanday. Qani olinglar. Bir oy, yo'q, bir yil ham mumkin. Olinglar. Bemalol. Olishingiz mumkin, lekin. Hoy, nari tur. Nega? Menga ham qosil. Sen kitob olding-ku. Yo, nach. Qo'shdik, qo'shdik. Hamma dam olyaptimi? Tarqalinglar. Hamma vaqtingizni olaman. Mashinani juda zo'r joyga qo'yibdi-ku. Qo'limda borini berishim mumkin. Bilaman. Pak komissar, bilaman. Yerda bo'lishi mumkin bo'lmagan miqdorda yillar bor. Uni to'xtataman. Bu yigit yordam berayotgan odamlarga zarar keltirayotganini tushunmayapti. Oo, buni qara. Boy qopsam. Ha. Hatto mana buni ham sotib oldim. Una qada tortishib o'tirmaymiz. Qidirilmoqda. Bu nima bo'ldi? La'nat kunlar qayerga ketibdi? Bugun Silvia Wise Will Salis bilan birgalikda bir haftada 6-chi bor otasining bankiga bosqin uyushtirib, uning merosini havoga sovurdi. Unga hamma narsani berdim. U meni o'ldirmoqchi. Uni sen o'ldiryapsan, Filip. Uni bo'g'yapsan. Hammamizni. Mehmonxona, bir kechaga 1 soat. Javob ber. Yaxshi, ammo bu qadar emas. O'ynashni unutibman. O'zi nega sen bilan o'ynashga rozi bo'ldim? O'zim ham bilmayman. Действительно. Janob Ular ichkarida. Qanday sezdingiz? Bu yerda o'g'irlangan kullar va soatlar ishlatilyapti. Hammasini birdan. Здесь спрятался. Одевайся. To'xta. Tuzoqqa tushdik. Yo'q.
Sakra. Ular sakrasha olmaydi. Biz ham qilmasligimiz kerak. Qani bo'l, ketdik. Ko'rdingmi? Ular sakrashmadi. Ha, nazaring shu yergacha ekan. La'nat. Mana bu yerdan. Chiq. To'xta! To'xta! O bizdan oldin taslim bo'ladi. Bunga aminmisan? Yo'q. Ketdik. Yo'q. Bo'la qol. İşin olmayı mı? Çoşmayın. Kıdırılma kıta. Tanış çıkmadı. Ben de çe. Asr mehmonxonasiga xush kelibsizlar. Salom. Bizga tinchroq joy kerak. Nechta xona? Hammasi. Biz uzoq yashaymiz. Xodimlaringiz begonalarning ishiga aralashmaydimi ishqilib? Yo'q, xavotir olmang. Uzr, bo'sh xonamiz yo'q. Qochinglar, ketdik. Qochinglar. Hech kim qimirlamasin. To'xta. Kimni qidirayotganimni bilasiz. Men mana bunga bir oy bergan odamni qidirayapman. Tushunarlimi? Kimdir menga men bilishni istayotgan narsani aytmagunicha bu yerdagi hammani vaqtini olib qo'yaveraman. Hech narsa eshitmayapman, janoblar. Gapirmaysizmi? Hammasini tozala. To'xtanglar, iltimos, to'xtang, iltimos. Men uni qayerdaligini bilmayman. İltimos. İltimos. Senin navbating? Ah. Nihoyat mantiqli yechim. Juda sos. Mukofotdan ulush bo'ladimi? Yosh do'stim. Mukofotingni olasan. Ketdik. Mukofot 10 yil. 10 yil. Yerga urib yuborishibdimi?
qo'lga olishsa aniq o'ldirishadi, to'g'rimi? Ikkimizni ham shundaymi? Pushaymonmisan? Hayotimni saqlab qolding. Qachon? Hozirgina. Va tanishganimizdan beri har kuni. Bir necha marta sal qolsa o'limingga sababchi bo'lganimni unutyapsan shekilli. Unutishni istardim. Bechora kichkina boy qiz. Sendan olgan vaqt uchun rahmat aytishga imkon topolmagandim. Hali ham tiriksan, to'g'rimi? Haqiqatan ham o'lgunimcha yashashdan voz kechmaysan. To'g'rimi, azizam? Nima deysan? O'lmasdan avval ma'budlarni ko'rganingni eshitgandim. Bu yerda o'lishning bir necha yo'li bor. Albatta, seni do'sting ekanligidan uni qayta ko'rganimdan xursandman. Ko'p muammo chiqarding. Aslida bu meni ishim edi. Tushunmayapsanmi? Vaqt himoyachilarini meni ortimdan yurishganini sababi meni asablarim o'lishi. Men faqatgina o'z xalqimdan o'g'irlayman. Buni yomon narsa ekanligini o'ylayapsan, ammo men buyruqni bajarishga majburman. Baxtingga sovuqqonlik bilan odam o'ldiradiganlardan emasman. Aslida qo'limdan keladi, ammo o'ldirmaslikni afzal ko'raman. Menimcha jang qilish imkoniga haqqing bor. O'lguncha kurashamiz. Maqsad nima? Yo, men o'laman yoki g'alaba qilaman, lekin keyin odamlaring baribir meni o'ldiradi. Bunga rozi bo'lmasang, seni o'zim o'ldiraman. Qizchi? Seni o'ldirgandan keyin u bilan ham shug'ullanaman. Vaqtini ham olaman. Keyin dunyodagi hamma narsani to'g'ri qilganim uchun mukofotimni yig'aman. Bu tomonga. Juda ham ko'p vaqt olibdi. Tarqatgan demoqchimisiz, janob? Axir sizga ham berdi-ku. Bu ishga hayotimni 50 yilini berdim. Hech narsani zarar bo'lishini ko'rmayman. Boringlar.
Kechirasan, buni aytishni istamagandim. Ammo ertaga bekorga sarflashga bir soniya ham vaqtingiz bo'lmaydi. Vaqt ijaraga beriladi 37%. Ular kredit foizini ko'tarishibdi. Hammasidan. Odamlarga yordam bera olmaymiz. Harakat qilganimizni o'zi katta gap. Yo'q, tushunmayapsan. Ular hayot qiymatini oshirib boraverishadi. 100, 200, 1000 yil shu bilan tamom bo'ladi. Nima kurashdan to'xtaymizmi? Yo'q, natija yo'q-ku. Ularga teng kelib bo'lmaydi. Biz olgan vaqtlarning foydasi yo'q. Menga qara. Bizga qancha yordam beradi? Million yil. Million yiling bormi? Ha, millionsiz qutulib bo'lmaydi. Bo'pti, taslim bo'lamiz. Silvia Weissman. Taslim bo'lmoqchiman. Ammo faqat dadamga. Silvia? Salom dada. Xabarlama. Qo'rqchilar sonini orttiribsizmi? Sen sababli. Ammo bittasi ortiqcha. Qurollarni yerga tashlang. Tezroq. Aytganini qilinglar. Aylanib kelamiz, janob. O'z otangdan o'g'irlayapsanmi? O'g'irlangan narsani olish o'g'irlik emas. Kodni ayting. Bu meni tug'ilgan kunim emas. Tug'ilgan kunimdan pushaymon bo'lishni boshlagandirsiz. 12-2-18-09 ni terib ko'r. Darvinni tug'ilgan kuni. Ha, qudratli odamning yashash qoidasi. Bu yerga kelish uchun necha yuz yillar kerak bo'ldi. Ko'ramiz nima bor ekan. Yaxshigina vaqt. Rostanam 1 million yili bor odam ekan. İlk millionam va oxirgisi emas. Qancha zarar keltirishni bilasizmi? Ha, bilaman. Tushunishga o'rgan. Agar buni millionta odamga bersang, bu faqatgina ularning azobini cho'zadi. Biz umrini uzaytirmoqchimiz. Million yilni boshqa hududga o'tkazish. Tizimni buzib yuborasiz. Shunday bo'ladi deb o'ylaymiz. Bunda yashamasligimiz kerak. Bir umr yashashimiz kerak emas. Hayotingizda bir marta bo'lsa ham chin dildan yashadingizmi? Bo'ldimi? Bu narsani bir avlodga. Ana boringlar. Ikki avlodga o'zgartirishingiz mumkin. Ammo natijada hech narsaga erisha olmaysiz, chunki hamma uzoq yashashni istaydi. Barcha dalillar bunga qarshi bo'lishiga qaramasdan, hamma o'lmaslikni istaydi. Shunchaki aytishmaydi xolos. Hammasi shunday bo'lishini istaydi. Hech kim
Abadi yaşamasligi kerak. Agar boshqalar o'z umrini bu uchun qurbon qilsa. Bu nima? Nima bu? Nima bo'ldi? Xato bo'lsa kerak. New Green ishdan 1 million chiqdi. Xato yo'q. Bir xato bo'lish kerak. Bu xato emas. Ularning ishi. O'zingga bir ayol. Markaz, ma'lumot bering. Atrofda mashina ko'p, komissar. Eng sekin yurayotgan mashinani topish kerak. 1 millioning bo'lsa, albatta, shoshilishni kerakki qolmaydi. Buni foydasi bo'lsa-chi? Buni foydasi bo'lsa, yanada ko'proq kerak bo'ladi. Bir yildan ko'proq kerak bo'lgan yagona hududda aytar emas. Bundalik vaqtimni ber. Hozircha qolsin. Ularni ko'rdim. Yangi buyruq. Ko'rishingiz bilan o'qing. Ukraina ishdami? Bu qonunga zid. Hududdan 1 million yil bilan chiqish ham shunaqa. Ular yaqinlashyapti. Ko'rishingiz bilan o'qing. Deyarli maqsadga yaqin kelib qoldik. Kechding. Bir daqiqa kelim. Chop. Bora qol. Kapsulamiz qani? Endi juda kech. Ko'p vaqt sarflab yubordingiz, janob Leon. Ha, xuddi senga o'xshab. Vaqt bor. Vaqt! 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 To'xtanglar. Yugur. Yo'ldan qoch. Qoch. Yo'l beringlar. To'xta. Tush. Tezroq. Vaqt. Vaqt. Menga ham. Vaqtni qo'ying. Menga ham. Rahmat. Menga ham. Menga ham. Vaqt. Rahmat. Livingstonga borishimiz kerak. Ulg'ramiz. Shunday deb o'ylaysanmi? Kuching bormi? Toxtanglar.
Yaxshi yugurarkansan. Sen ham. Shu yerlitsan-a? Ancha vaqt oldin shunday edi. Ha. Qutulishning yo'lini topdim. Hozir hech kim qutulmasligi uchun urinyapsan-a? Shunday bo'lish kerak. Soatdan men foydalanmadim. Ortga qaytara olmayman. İşlab turishini ta'minlayman xolos. Vaqtni himoya qilaman. Himoya qilasan? Mendan qarz olgan vaqtni ozginasi kerak bo'lyapti. Albatta, bu yilda o'lib ketishimni istamasang. Vaqt. Yetarli vaqtimiz yo'q. Bittamiz ulgurishimiz mumkin xolos. Bunday qila olmayman, yo'q. Yo'q, yo'q, menikini ol. Bu yerga bora olmayman, o'zing bajar. Yo'q. Ha. Yo'q. Ulguramiz. Nima? Himoyachining vaqti bor, yugur. Yugur, yugur. Yugur. Vaqt bering. O'tkazilyapti. Qo'limizda qancha qoldi? Bir kun. Butun boshli bir kun. Janob, bir nima qilsangizchi? Qilib bo'lindi. Bular Daytondan olingan so'nggi tasvirlar. Fuqarolar ko'chalarga chiqib ketdi. Aylanishda o'g'irlangan ko'p vaqt bor. Daytondagi zavodlar ishlamayapti. Fuqarolar hududlardan o'ta boshladi. Boradigan joylari New Greenwich. Mansabdorlar vaziyatning nazorat ostida ekanligini ta'kidlashayotgan bo'lsa-da, boshqalar tizimning buzilishidan xavotirda ekanliklarini ochiq aytishmoqda. Bu haqda yangiliklar kelishi bilan sizlarga yetkazishda davom etamiz. Komissar 8-chi hududni yo'qotdik. 10-chini ham. Bu hol yoyilyapti. Nima qilamiz, komissar? O'yingizga qayting. Will Salas va Silva Weiss ismli qochoqlardan haligacha darak yo'q. Mukofot 100 yil. Mas'ullarning ta'kidlashicha, jinoyatchilarni adolatli sudga topshirish uchun xalqdan yordam so'rashda davom etishmoqda. Bundan ham kattaroq banklar borligini aytgandim. Sal qolsa kasbimga bo'lgan muhabbatdan ayrilaman.